Assalomu alaykum, akalar. Do'konimizga 18 ot kuchi hamda 17 ot kuchli to'rt g'ildirakli traktorlarimiz yetib kelgan. Ko'rishlari mumkin. Motorlari 11.05 motorli bo'ladi. Qo'shimcha dinamlari bilan ishlab chiqarilgan, akalar. Oldida LED faralari hamda поворотник larigadir mavjud. Ko'rishlari mumkin. Balonlari 512 balon bo'ladi. Orqa balonlari ham mana ko'rishlari mumkin. Bunimizniki, aka, kattaroq balon bo'ladi. Oldi balonlari 612 balonli. Bu traktorimiz ремень da harakatlanadi. Ko'rishlari mumkin. Suvlarni, akkumulyatorda voltlarni hamma yoqda ko'rsatib turadi, akalar. Toshbaqa quyon скорость lari ham mavjud. 6 ta скорость li bo'ladi. Hamma yoq ishlaydi, аварийный lari ham bor. Ko'rishlari mumkin. Ikki xil variantidan kelgan, yetib kelgan. Kimga shu traktorlarimizni narxlari qiziq bo'lsa, pastda qoldirgan nomerlarga bemalol aloqaga chiqib kelaverasizlar, akalar. Manzil Marg'ilon kombinat bozorida.